aldılar, yaşımçılar. Bana Okoltun kışlağı mı bir? Şimdi ya, Şahsabır. Şahsabır rayonda. Soğulak geldi, Burak'a konu. Tuğuyor günü iken bana indi. Bağlı İlmurat kımırlatıp gitti burada. Ha, kaybı yıkıyor. Gitar anı kaybı, cengil atasam. Böyle geldi yok. Kuğurgen, rahmatlı sen seninle gel. Biz yeni Kadir'de yolu gittiler, bağını blokladı. Oman buluyorlar. Assalomu alaykum qadrli obunachilar. Mana bugungi tashrifimiz Shahrisabz rayoni Oqoltin qishlog'idamiz. Berdiyev Chora akani xonadonlaridamiz. Albatta Chora akaning 56 yosh tug'ilganlari munosabati bilan ularning mana shunday yaxshi kunlariga chiroyli sovg'alar bilan kelganmiz. Albatta qizlari Sohiba opaning nomlaridan topshiramiz sovg'alarni. Albatta Roshan Nor kanaldan uzoqlashmaysizlar. Videomizga like bosib-bosinglar, birgalikda sovg'alarni topshiramiz. Marhamat. Assalomu alaykum aziz mana shu xonadon egalari, yaxshimisizlar, zo'rmisizlar? Mana bugun biz mana shu Berdiyev Chora akani tug'ilgan kunlari munosabati bilan ularga chiroyli sovg'alar bilan kelganmiz. Ilohim tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin, umringiz uzoq bo'lsin, farzandlaringiz baxtiga sog'omon bo'ling. Xonadoningizda faqat yaxshi kunlar bo'lsin albatta. Otang bo'lsa qilgin hurmat, mador ketsa bo'lgin quvvat. Bu dunyoda bilgin farzand hayoting ham nurga to'lar, otang sendan rozi bo'lsa. Bo'lmaganing bo'ldiradi, armonlaring to'ldiradi. Baxt ko'zlaring to'ldiradi, otang sendan rozi bo'lsa. Otaxon umringiz uzoq bo'lsin, ilohim. Farzandlaringiz baxtiga sog'omon bo'ling. Mana shu yangamiz bilan xush chaqirib baxtli bo'ling deymiz. Mana qizingiz iltimoslariga binoan chiroyli sovg'alar bilan kelganmiz. Sohiba opamizni sovg'alari bor. Sizga mana shuni taqdim etamiz. Otaxonimizga chiroyli mana Qur'on kitoblari jamlanmasi sovg'alar muborak bo'lsin albatta. Mehmonlar qarsa santrali xanim. Bu sovg'alar umringiz uzoq bo'lsin ilohim. Chiroyli tilaklaringizni, niyatlaringizni ham bemalol izhor etib, mana shu farzandlaringizga albatta. Ana endi yana navbatdagi sovg'amiz ham bor. Onajonimizga mana shu chiroyli guldastamiz taqdim etamiz. Onajonimiz ham umrlari uzoq bo'lsin, farzandlaring baxtiga sog'omon bo'lsin. Ana bitta chiroyli ashulani ham eshitib olamiz. Mana shu tortni ham taqdim etaylik sizga, shirindan shakar tortlarni mana shu bolajonimiz qo'lida turibdi endi. Marhamat, hayotlaringiz bundan keyin ham shunday shirin bo'lsin. Yaxshi kunlar muborak bo'lsin. Tilaklar ichida sizlar topganim. Alloh nigohini sizga qaratsin. Yagona o'tinchim Allohdan bo'lsin. Sizdek insonlarni ko'proq yaratsin. Tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin deymiz. Mana shu tortlarni chiroyli dasturxonga olib borib qo'yishlari so'rab qolamiz. Hali o'yinlarimiz davom etgandan keyin mana shu tortlarni ham birgalikda kesib olishlaringizni olqishlaymiz. Albatta sovg'a tariqasida bitta mana shu dadajonimizga atalgan ashula bilan bugungi yaxshi kunimizga yanada ko'tarinki kayfiyat qo'shib olamiz. Marhamat. Qaddi tik bir qoyaman dadamni soyasida, men boyvachcha bolaman dadamni soyasida. Qaddi tik bir qoyaman dadamni soyasida, men badavlat bolaman dadamni soyasida. Turibman ko'ksim kirib g'urur taqoyasida, yuribman davri surib dadamni soyasida. Ravon uzun yo'llarim, gulzor gul suvlarim, ko'kka yetar qo'llarim dadamni soyasida. Ey rahmat ilohim, nurlaringiz uzoq bo'lsin, albatta yaxshi kunlaringiz muborak bo'lsin. Endi bugun
Bugün yaxshi kun albatta. Mana shunday chiroyli kun bo'lyapti. Bugungi yaxshi kunga chiroyli tilaklar aytaman degan yaqinlari bo'lsa, bemalol izhor etishlarini so'raymiz. Marhamat. Albatta. Otaxonimizni o'zidan ilk tabrik so'zlarini, duolarini bilan eshitamiz. Keling. Choraka keling qani mikrofon qarshisiga. Otaxonimiz. Marhamat. Keling, umrlaringiz uzoq bo'lsin, farzandlaringiz vaqtiga sog'omon bo'ling. Allohim sizlarni hajlarga olib borib, hoji ota, hoji ona qilish sizlarga nasib qilsin. Yaxshi kuningiz muborak bo'lsin. Marhamat. Qizim sog' bo'lgan. Sen doim sog' bo'lgan vaqtimizga sog'-salomat yur. Bizlarni hurmat qilib, mana shunday bir katta davra tashkil etib, yaxshi kun. Nima qilibsan? Bundan bizlarni boshimiz osmonda. Yine ham sağ olsun, vaktinga, karnaş uruk, duganalar amma, holandalar. Şimdi men deyimiz, yaş günlerimiz kub olsun. Şu gün, zaten yaş günümüzde bir devaçası bulup boşlansın, nasıl olsa. Yaş günlerde yani bundan küçülür o, bundan darabımızda bundan katlar attılıp, utrayılık, camil cam, kupayılık, kupayış yüreylik. Ma, birinchi sada endi. Keling. Onajonimizdan ham eshitamiz. Keling, qani onajon. Marhamat. Assalomu alaykum. Yaqinroq boring. Aziz mehmonlar, hamda bizbonlar. Mana bugun mana dugonalarim, qo'shnilarim, opa-singillarim yig'ilib o'tirar ekan. Ularga baxt saodat tilayman. Rahmat kelganlaringiz uchun. Mana sohiba qizimni ham tug'ilgan kuni ekan. Bunga sağlık, salomatlik tilayman. Sog' bo'lsin, balalarning boshiga sog' salomatlik bo'lsin. Rahmat qizim. Sizlarga ham rahmat kelganlaringiz uchun. Men ham sog' salomat yurishlarni boshiga. Ey rahmat. Balalarning boshiga sog' bo'lsin. Dadasi ham boshimizga sog' salomat yursinlar. Mana turmush qurganimizda 33 yil bo'libdi. 4 ta farzand ko'rdim. Shu xonadonga kelganimdan beri. Sog' salomat yuraylik. Rahmat. Ey rahmat onajon. Albatta onajon, aytgan tilaklaringiz sizga ham hamroh bo'lsin, umrlaringiz uzoq bo'lsin, qo'shaqaringizlar. Onajon sizga bitta sovg'a tariqasida bitta ashulamiz bo'ladi onajonlarimiz uchun. Marhamat. Onam kasalman demang, bolam kasalman demang, xola yomonman demang, ado bo'laman. Jonu jahonim mening, gulu rayhonim mening, so'lib boryapman demang, tamom bo'laman. Onam kasalman demang, bolam kasalman demang, xola yomonman demang, ado bo'laman. Jonu jahonim mening, gulu rayhonim mening, so'lib boryapman demang, tamom bo'laman. Mehringizdan yashnab yuraman, mag'rur qadam tashlab yuraman, dunyoda eng tabarruk inson, dada sizni yaxshi ko'raman. Alamlarim ko'zlarin yopay, yoningizga yuguray chopay, keling bir bor bag'rimga bosay, dada sizni yaxshi ko'raman. Albatta, umrlaringiz uzoq bo'lsin, yaxshi kunlaringiz muborak bo'lsin. Bundan keyin ham xonadonlaringizda faqat yaxshi kunlarga kelish bizlarga ham nasib qilsin deymiz. Onajon, sog' bo'ling farzandlaringiz baxtiga, otajon bilan qo'shaqaringizlar. Albatta onajonimizni ko'zlarida sevinch yoshlari bo'lyapti. Endi mana shu yaqinlaringizni ham chiroyli tilaklarini eshitamiz. Marhamat onajonlarimiz davramizda bor ekan. Marhamat kelinglar qani. Keling onajon. Assalomu alaykum aziz mehmonlar, mana shu davramiz qatnashchilari. Mana bugun singlim Sabohat oy hamda chiroyli kuyovimizning tug'ilgan kunlari munosabati bilan juda yaxshi tadbir uyushtiribdi sohiba qizimga. Sohibajon, tug'ilgan kuning muborak bo'lsin. Bolalaringni huzur halovatini ko'rgin. Ota-onangni shunday hurmat qilib, shunday e'tiborli sazovat qilsang, rahmat qizim senga. Uzoq umr va saodat tilayman senga.
Singlim her doim o'ynab kulib, qatorimizdan, zahrimizdan kam bo'lmay, hammamiz yaxshi kunlarimiz ko'p, sog'-salomat bo'lib yurgan. Chorki yo'lman qo'shchaqarif, baxtli, saodatli hayot kechirgin singlim. Har doim xursandchilik kunlarda jam-jam bo'lib o'ynab kulib yuraylik. Hammalaringiz uchun rahmat, bilagir bolalarim, sizlarga ham juda katta rahmat. Ey rahmat. Mana shu tashkilotchilarga, yerlarimga juda xursandman. Minnatdor bo'ldim. Baxtli bo'linglar bolalarim. Rahmat siz berganingiz uchun. Ey rahmat onajon, mana shu chiroyli qarsaklar sizlarga bo'ladi. Qani kelingizlar onajonlarimiz yana tabrik etayotganlar bormi? Bemalol, marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli, uzoq yaqindan kelgan aziz mehmonlar. Hamda bizlar, hurmatli tug'onajonlarim, opa-singillarim, qarindoshlarim, mana bugun tog'amizning tug'ilgan kunlari ekan, yangamiz bilan ikkalasi qo'shaqarsinlar, baxtli bo'lsinlar, Alloh huzuriga kursinlar. Sohibaxon jiyanimning tug'ilgan kuni bilan tabriklayman. Sohibaxonga sog'lik, salomatlik, tinchlik tilayman. Ballarim katta yigit qizlar bo'lsin, o'qib ishlab bo'lsin, oliy-oliyalar bo'lsin. Sohibaxon qizim baxtli bo'lgin. Boshingda doim dadavilay sog' salomat bo'lsinlar. Topqinlaring tuyilaga yaxshilik tilay ketdilar. Dugonamam yuzlarga kirib doim sog'lik salomatligi bitsin. Bulog'im ukalarim sizlarga rahmat. Sog'lardan tashkilot qilib kelibsizlar. Mana dugonajonlar sizlarga rahmat. Sog'lik salomatligi bitsin. Ishlaringiz rivojini bitsin. Ey rahmat onajonlarimiz, albatta endi onajonlarimizdan chiroyli bitta o'yinlarga taklif etamiz. Hali marhamat, keling onajon. Assalomu alaykum, hurmatli davramiz qatnashchilari. Mana bugun 10 yil maktabda qo'l ushlashib yurgan dugonam Sabohatni yaxshi kunlarga o'tiribmiz. Mana bugun shu tashkilotlarni tashkil qilgan insonlarga hammasiga rahmat. Avvalambor mana shu dugonam qo'shaqarsin, farzandlarini kamolini ko'rsin, yaxshilik kunlarini ko'rishni Alloh qil, doimo hammamizga nasib ro'za aylagan, qatorimizdan kam bo'lmasin. Mana shu kunni tashkil etgan sohiba qizimga ham rahmat, qo'shaqar yursin, farzandlarini kamolini ko'rsin, doimo faqat ota-onasini hurmatida bo'lsin. Dugonam sog'-salomat yurishni har doim nasib ro'za aylagin Alloh qil. Hammalarga rahmat. Ey rahmat onajonlar, biz uzog'imizni savob bo'lingizlar. Ana endi bitta chiroyli o'yinlarga taklif etamiz onajonlarimizni, mehmonlarimizni. Marhamat. Qaysi makon sarvari, feroza yoqutmi sanay, qaysi kalma gavhari. Sayabanda bulubdur, ishq olamanda bari. O'zing solding qalbima, ketma ko'zimdan nari. Kimni sevar yorisan, so'zlamay bari. Maya bir bobo, maya bir bobo, maya bir bobo, maya bir bobo. Yer yeşil, hanım işimiz. Ahey, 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 bayrama uğrayız. Kuyum buldu bir karar, seni körüp eymeler. Rastlığını bayan eylem, yetme yolundan halen. Haydan geldin yanıma, bir gün uzundan dara. Badayladın ağzından, dilinden çıktı yürek. Kimisi var yarısan, soyramını yıkarın. Maya bir bak, maya bir bak, maya bir bak, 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 maya bir bak, bak. Yeşil, kanımız. Kanıma
bahar tovus haydar kadam basıp yanıma kim ziver yar sen söyle bana ey pari maya bur bak bak maya bur bak bak maya bur bak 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 maya bur bak bak ye yesin ana hoş kimiymiş Come on, you.
Yorul yüzlü güney, güzel durami, davralar değil.
Albatta otaqonlarimiz ham sog' bo'lsin deymiz. Tug'ilgan kunlar yana bir bor yaxshi kunlar muborak bo'lsin. Albatta salomning aligi qarzi qiyomat, ko'ngilning kaliti mehri oqibat, xotirjamlik davlat, tinchlik g'animat. Hammamiz sohibi inson bo'laylik, omonat dunyoda omon bo'laylik. Albatta chorakamiz yana bir bor tug'ilgan kunlar bilan tabriklaymiz. Umrlari uzoq bo'lsin, farzandlarining baxtiga sog'omon bo'lsin. Onaxonimiz bilan qo'shchaqarib baxtli saodatli bo'lsin. Albatta chiroyli o'yinlarni ham qilib oldik. Ana endi otaxonimizga boya taqdim etgan shirindan shakar tortlarni ham kesishlarini birgalikda chiroyli qarsaklar bilan o'tkazib olamiz. Albatta Roshan Nozganovdan uzoqlashmaysizlar. Marhamat. Assalomu alaykumlar. Mana otaxonimizga taqdim etgan tortlarni ham kesish uchun chiroyli dasturxon atrofiga o'tirib oldik. Ana endi chiroyli qarsaklar bilan mana shu tortlarni kesib olishlarini birgalikda kuzatib boramiz. Marhamat, tortlarni kesasizlar. Hayotlaringiz, umrlaringiz mana shu tortda yanada shirin bo'lsin deymiz. Umringiz uzoq bo'lsin. Marhamat. Bugun dilda ajib hayajon. Bugun quyosh o'zgacha porlar. Bugun sizni shirin orzular. Yana bir bor bag'riga chorlar. Assalomu alaykum mehri daryo qadirdonim. Tug'ilgan kuningiz bilan chin qalbimdan tabriklayman. Tilagim yuzingizdan kulgu, labingizdan tabassum hech qachon arimasin. Duolarga ochib kaflarni, sizga tilab tillo baxtlarni, yaratgandan so'ra baxtlarni. Bugungi kun sabab ko'nglingiz to'lsin. Tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Doimo nurlarga to'lsin yo'lingiz, halol daromadlar tutsin qo'lingiz. Doimo ehtiyot qiling o'zingiz, eng yaxshi tilaklar sizniki bo'lsin. Tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Yaratgan Allohim har vaqtda qo'llab, yomondan yiroq. Ha, qarsaklaymiz. Ha, tabriklaymiz. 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 Rahmat. Assalomu alaykum tomoshabinlar. Mana tortlarni ham onaxonimiz bilan otaxonimiz tanovul qilib oldi. Ilohim umrlari uzoq bo'lsin deymiz. Xonadonlarda faqat yaxshi kunlar bo'lsin. Rahmat. Orzuga berilma armoni yomon, visolga berilma hijroni yomon. Har nima bo'lsa ham bo'laylik omon, omonat dunyoda omon bo'laylik. Albatta Roshan kanalidan uzoqlashmaysizlar.
Videomuz oxirida like bosmaslar. Bugun sizning xizmatingizda mana shu Roshanor kanali ijodkorlari sizlar bilan birgalikda bo'ldi. Ko'rsatuvni olishda yaqinda yordam bergan videochi operator do'stimiz Shamshirbek Norov sizning xizmatingizda bo'ldi. Albatta gitarist ukamiz G'aybullajon bo'ladi. Kamina suxandon Elmurojon Norov sizning xizmatingizda. O'zimizning boshchimiz albatta Roshan buvani o'zlari ham bizlar bilan yuribdi yonimizda. Ular uzoq bo'lsin. Rohim Roshanor kanali yanada gullanish narsasi uchun sizdan talab qiladigan narsamiz bitta like bo'lsalaring bo'ldi. Rahmat. Xayr demaymiz. Xayr demaymiz. Albatta o'rnini g'alib ko'kab chiqadi. Albatta bu hazir bo'lyapti aziz tomoshabinlar. Bu endi ana shu bugun yaxshi kun, yaxshi albatta tantanali bo'lmoqda. Xayr demaymiz sizning xonadonlaringizda. Faqat yaxshi kunlarda ko'rishguncha deb qolamizda. Bugungi videomizga yakun yasagan holda otaxonimizdan chiroyli duolar bilan yakunlasamiz. Alloh amin. Ko'p bo'lsin, ko'l bo'lsin, xayr barakalim bo'lsin. Mana shu xonadonlarga yaxshi kunlar, to'y tomoshalar ko'p bo'lsin. Doim hammamizni yaxshi kunimizga hammamiz qatnashib yurishdi. Xudoyim taolo o'zingizni rahmat so'raymiz. Hammalaringiz sog' bo'lingizlar. Hammalaringizga kattadan katta rahmatlar aytaman. Doim sog' bo'laylik. Alloh haqqi.